Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, yaxshimisizlar, hormanglar. Bugungi videorolikimizda Urganch dehqon bozoridagi kuzgi va qishki arzon bolalar kiyim-kechaklari, undan tashqari kattalar uchun kiyim-kechaklarni navbatdagi обзор ni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Har doimgidek O'rozboyoni место sina keldim. Birinchi navbatda O'rozboyon место sini sizlarga tushuntirib o'taman. Oldimizda Urganch dehqon bozori birinchi закрытый bo'ladi. Birinchi закрытый ni yon boshida 5 blok taraf o'tadigan birinchi darvoza bo'ladi. Shundan chiqasizlar, chap taraflaringizda bo'ladi. Orqa tarafda esa 5 blok do'konlari bo'ladi. Ekranda telefon nomerlarini yozib qoldiraman. Agarda adresini tushunmasangizda, место sini tushunmasangizda bog'lanib kelaverasizlar. Assalomu alaykum, O'rozboy aka, hormang. Assalomu alaykum. Nechisiz? Sog'liq yaxshimi? Чёткий спортивка kiyapti O'rozboy aka. Xitoyniki ekan, to'g'rimi? Narxini eshitsangizda hayron qolasiz. Aytib bering narxini. 150 000 so'm. 150 ming so'm mana shu O'rozboy aka kiyib qo'ygan. So'm o'zime bo'ladi ular. O'zim 1 yoshimdagilar bu. Shu. 150 ming so'm, ey. Shuni bir yaxshilab ko'rsating materialni. Ichi сетка bo'ladi. Obunachilar, ko'ringlar. Mana qaranglar. Açam açam. Sintetik emas. Yo'q. Sintetik emas. Сетка ini. Qaranglar. Mana. Sifatina gap yo'q. 150 ming so'm, ey. Ha, ishtoni bilan. Ishtoni bilan. Mana. Mana ishtoni. Bizlara bo'ladigan размер lar ham bor. Bor. Mana сетка, obunachilar. Mana. Xitoyniki. Ajoyib. Agar sintetika bo'lganda hozir bir Hamma razmeri bor. Natib ataradi, bilinaradi tovari. Shuna zo'r, ajoyib, 150 ming so'mdan keyin yana necha yangiliklar keldi? Kurtkalar gapdang. Kurtkalar bor. Ha, yana kurtka. Yana kurtkani ko'ringlar. Hurmatli obunachilar, ichi мех li bo'ladi. Buni bahasi necha, O'rozboy aka? Onu bu ham original belki. Original, eng? Ha. Bu Xitoy o'xshaydi, ha? Ha, ko'rursunlar buni. Aha. Bu ham, buni har xilisi bor. Buna ham 150 beraman. 150 dan. Ha, buni ham kattasi 10 chiqarsa bo'ladi kattasi. Hisob. Elayla bakayda bu ondan keyin mana. Bu xo'shroq ekan. Mana. Aha, buncha. Shu pul shu. Hammasi 150. bir baho bo'ladi. Bundan keyin ham bunday bor yana. Bu ham 150. Bu ham 150. Arkasını ham ko'rsin. Bolalar hozirgi modasi. So'ngalar bilan bu xili bor yana. Oo. Mag'rin bizlara bo'ladigani bormi shundan? Bor. 150 mi u? Bor. 150 mi u ham? 150 ya. Açıldı bo'ldi ketdi. Bo'ldi. Mana. Zo'r. Ko'rsin, ikkala ham ko'rsin buni. Ha. Ajoyib. Zo'r. Endi ilishib qoldi o'xshaydi qog'ozi. O'rozboy. Qog'ozi ilishdi. Endi bo'lsa ilishdi. Ha, bo'ldi. Endi chiqadi endi. Ha. Yana ikki. Bu ham ichi мех li, Yana. İstesem bor. sifatli mahsulot. Yana. O'rozboyani ko'pchilik yurtdoshlarimiz doniydi ekan. O'tgan safar video chiqarganimda kommentariyada dim ko'p yaxshi gaplarni yozibsizlar. Rahmat, obunachilar. Ya bular yana. Aha. 120 000 so'm bu. Qizlarimiz bu. 120 ming so'm. Tamam. Nechanchi klassdan nechanchi klass adam? Shu kiyib ko'rib oladi. Bo'ldi. Ana hammasi yonimda Xudo turibdi. xohlasa размер lar bor. Ha. Şimdi ketamiz ya o'g'il bolalarimizga. Aha. Ha. Buncha 120 000 so'm. 120 bu, ang? Ha, yana. Ha, bu 120 ming so'm. Buning bu Bu ham shu. hisob. Bo'lajak bahosi. 120. 5 000 so'm qaytishim ham mumkin. Oy. Kattaga borgan. Ko'nglingizni topsalar ana 5000 so'm, yo undan ham ko'proq qaytib berar balkim. Ya endi bu har xilisi bor. Qaytib berar balkim dedim. Hurmatli yurtdoshlar, yana kelib turib qaytib berasan deb aytsa aytgan demang. O'zi arzon qo'yib qo'yibsan. Ha, arzon bahoda qo'ygan. Yaxshimi? Kalmaz, almasam. Tak. Güzel. Hozir bu yon tarafda. Yurtimiz çözdürdü, kağıt tapqanda yaxshi kunlar. Amin Alloh hay. Sen olmadın mı? Iloyim, omad. So'da. Sağ olun. Ha, giyma qaytamiz endi. O'rozboy aka. Ya ketdik o'zimizni bu bu. Bu nasosi yo'q, bu 90 ming so'mdan. 90 ming so'm. Usti pasti. Usti pasti bilan. Ha. Ha, bunu nasosi ham bor. Endi ina sayamiz bor, qarang. Qalin narsanglar. Ova, 50 deb aytaman, 45 beraman. 3 tane bilan. 3 tona Qalin bilan. narsa o'zingiz yalnız tutma. Demak. Shu narsa shu. Zo'r. Bu ko'rgazmasi tiyinda pachkasi bilan turibdi. Ha, Qaragan keldi bor. мех li. Ha, ina bir narsamiz bor bular. 3 tane bilan. Bular 40 ming so'm. Zo'r. 3 tane bilan. 150 ming so'mdan. 150 ming so'm. Zo'r. Baho, og'a, oling. Tadbiriniz bor. Ina bir narsamiz bor. Qalin vaj bular. 50 ming so'mdan. Juma kuni kecha 45 ming so'm. Ha, juma kuni yana скидка bor. Ha, bor, mana. Bu zo'r narsa bu. Xo'p. Qalinroq. Ha, mana bu narsalarimiz o'zi 110 ming deb turibmiz. 100 beramiz buni. 100 ming so'm. Buni ichida qarang buni. Двойка, ichi Mana buni mexli. qarang. Ichi mexli bo'ladi. Qalin narsa. Shunday bolalik qara. Ha, boshqa yerda hozir ular qizlar yo'q edi. Bu Tushunarli. narsalarni ochib o'tdik. Hop, 150 da kurtkani. Endi yana bu aytamiz mana. O, Bu bunday deb bir qo'shiladi. xil baho bu 40 ming so'm. 40 ming so'm, ang? Aynen. 35 ham beraman. Ha. 5 ming скидка si bor. Bu usti bilanmi? Hava. O, zo'r. Fransa narsa qilmayman-ku. Sifati yaxshi ekan. Ajoyib o'zi. Qizchalarimiz Yana uchun yana bu olsak bo'ladi. narsalarimiz o'zlarimizni nera bilan 45 mingdan berib beraman. 3 tona bilan bormi? Zo'r, zo'r. Qalin narsa. Расцветка lari bor ekan. O har xil var. Bo'risi var. Shag'ala, tulkisi hammasidan bor. Zo'r. Kelaveramiz endi. Bu o'zlarimiz bu original o'zlar 50 ming so'mdan kam beraman. 51 sotib turdim. 3 tane pasti. No. 50 ming so'm bu. Ha, ilova jempirlarimiz var. To'qima jempir. O, Ko'zingiz ko'ring, sizlar ko'rsating vatanimni. buqini Bo'lajak rasmi. bahasi 30 ming so'm buni. To'qima ham bermaydi. O, zo'r. Zo'r baho ekan. O'rozboya чёткий. Ha, endi kelamizda mana narsa aytmoqchimiz. Bu yog'imizda bir yasharlar, ekan o'g'il. Aha. Ayliq baholar bu 70 ming so'm bu. Bu ne deydi, shu deyman, o deydi mana. Kurtka, xullas shu oyliq bolachalar uchun-da. Ha, Lekin ajoyib. yo'q, bu ko'rsatib o'tay, detormi? Xitoy yo'q-ku, Xitoy var. Yo'q, qisqa emas mana. Evet. İki açılalım mana. Ha, Yine. Yine açalım yine. Zor. Çakal koyalımız yine iki. zo'r, zo'r. 70 ming so'm. Lekin bundan kaç bilinme, böyle kaç koyma. Skitke turma benim. Zo'r. Bundan kaç bilmeyeyim ben, yer aytamam. Hele böyle şey attım size. İki hemmesi 50 mingdan bular bunlar. Jempiri 3 tane mine. Her kız çiyeti var yine. Kızlarımızın, mine iştalları. Ha. Ha, ilave 40 ming so'm var. Bakalarımıza. Başta bir onu. Tushundim. Her xil razmeri var. Birinchi klassdan tartib 10. klassgacha bor. Undan katta yerlik bor. 40 mingdan bu. Üstü pastı. Ama bibilerimiz var buna. 15 ming so'mdan bir narsa gayet. Qalin vajini. Nega bo'ladi? 15 ming so'm shu. To'yga nega ajoyib. Böyle narsamiz ham 50 ming so'mlik narsa bu. yine. Zo'r. Hozir ko'rsatganim bu. Bolalarimizga. Ana, yana bu 30 ming so'm. Jaket. Ha? Jaket. Ha, bu 15 ming so'm jaket o'g'il bolalarga. Ha. Bilashalardiki. Buyog'idan kelamiz bular. Ko'ylagi ishtoni o'zi bo'lsa 30 ming so'mdan bular. Ishtoni bo'lsa 50-55 bo'ladi. Ha. İlavelerimiz de 50'den yine buna 45'e düşürdüm bunu 40'a berib turibman hozir. Ishtoni bilan. Mana ishtoni. 40 ming so'm. Чёткий. Ha, shuni kelaverdik qani. Bo'ldi. Keyin ana shu спортивка lardan ko'pmi, O'rozboya? Bundanmi? Ha, 1000 donagacha bor. 1000 donacha. Ha. Xitoyning yozuvlari ekan, ha? Original o'zi, yolg'on so'zlab turgan yerim Yo'q, yo'q. bo'ldi, bo'ldi. Ochib ko'rsatingmi yana bir marta ichini? Yo'q, og'a, Ko'rsatib ketaman. gap yo'q. Haqiqatda zo'r. Shu narsani ko'ring, qalin ajoyib gaz buni. Ha. 40 ming so'mga beraman bolalarimiz bugun. Kishalar ham ajoyib. 40 ming so'm bo'ldak bahasi. Zo'r. Ha, ina bilan 3 tane bilan bu ajoyib, bu ham yaxshi var. 45'e tushirdim buni bahasi 45. 3 tane bilan yuqorisi 45 ming so'm. Ha, endi o'zimizni bu yerga aytilgan narsa bular. Ha. Bo'lajak bahasi 100 ming so'm 3 tane bilan bular. Ha, 3 tanesi 70 ming so'm, 60 ming so'm. Tushunarli. Ya bu nasıl? Sürgün Avrupa'da 55 dedim. Yo, 45'e düşürdüm ben. 45 milyon tek alıyor. Hem bakıcı var. Şöyle sen. zo'r. Babam kalın var. 45'e düştü bunlar. Ha bu bir özümüz mi ama ne özümüz bunu? İçi bilen 3 tane. 25 milyon çok. Üstü bastı. Zo'r. Ha, üç tanelerimiz 10 milyon. Hemen şuna 10 milyon çok. Kötü kötü kette kette 4-5 10 milyon so'mdan beraman. Endi jaketimiz bor. Kattasi bor mana 60 mingdan. Kichkinasi 45-40 dan beraman. Kattasini bo'lajak bahasi 60. Tushunarli. O'zi 70 deb aytadi bular. Men berdi bo'lsam 60 dan berdi deb aytib o'tiribman. Tushunarli. 60 bular. Endi yana bu ishtonlarimiz bor, 30 mingdan bu. Bu birinchi, ikkinchi klasslarniki bu. Aa. 30'dan. Ya bu milyonu pesti. Mhm. Kızlarımız kim ha bu? Bana 30 milyon verdi. Zor. Ben 47, 30 oldu. Kalın nasıl bu? Ya bunlar 25 milyon bu. 25'ten bunlar. Bana şu pesti. Bunun kiçkine ballarımız ki 40 bin geçirdim bir. 50 bin somluk neyse. Şu balon çıktı kiçkinesi 40 bin som. 50 razmerden belenti, 50 razmeri 60 bin som. Şimdi veremiz bunu. Bak 46, 44, 42 sen var bunu. Ballarımız için. Hem de yine bunu biraz da bunlar boz. Tamam. Bunlar birinci girmeydi bu 90 kaç, 100 geçirdim bugün. Ya bu neyse, kaçmıyor bu. Zo'r. Ha. Hem de yine bu iki aklama kiler onun jaketimiz bu. Aa. Kitap alamam kileri. İki ağam, onu tersi yok. Bir yakından kisesi var. Size açık göstereyim. Vakit geçse, İlay özünü işe bakmaya kisesi. İki tam alama kileri. Tushundim. Bu bahosincha endi? Bu birinci gelme abi. 120 ming. 130 emas. 110gacha tushib berib beradi qizlarim eshitib turadi. Bo'ldi, bo'ldi. Men mahfiyada turmayman, uni ablachangizdan biladi. Buni sumkasi ham bormi? O'rozboy sumkam bormi? Sumkasi bilan u narsa pastda Oo, zo'r ekan. 500 ming bor sumkada. Ha, zo'r. Yani trikolar ham ajoyib, gap bo'lishi mumkin emas. Yo'q, trikoga o'tmadik-ku. Ha. Mana yog'i aytgan original jempirim bu. Tamam. Yine o'zini etiketasi emas, original narsa. 150 ming so'm bu. Kep ushlab ko'rib osiladi. Xitoy ekan bu. Ha, lekin buni 130gacha tushib berib beraman. Tushundim. 130gacha tushaman. 130 bo'lsa, lekin jemper zo'r, Jemperimiz ajoyib. zo'r. Xitoyniki obunachilar. Bunu size açtım. Bu işinin nesi bu ya? Somkada keladi 5 tane. Tushundim, Bu tushundim. ishlab chiqarish emas. Ajoyib. Endi yine bu neyse bunu açtım yan adam açtım. Bayağı da Kostovkalar, 50 diyordum. hoodie. 40 bin geçti bu. 40 ming so'm 40 hoodie. bin som açıyordum yani. Zo'r. Nachos acayip mesela 40 bin som olurdu. Zo'r. Endi yine bu milletimiz var. Millet köynek bu. Bunun tepesini özü 50 bin som bu. Özü. Zo'r. 150 bin som. Hala gelin benim. Ha, inanılır mı? Biladiler bunu alıp gittiler. Ova. Bu 120'den satıyordum, 100'den sattım, 90 kaç düşürdüm. Ova. 90 binden beri özlerimizi neyimiz bu? Ispat ettim. Tushunarli. O'zlarimizda ishlab chiqardik. Hava. Şimdi yine bana söyledim, bir evet, sabah kımmat etken bu işin mümkün Mustafa Ataman. 60 bin somdan bu. Tushunarli. Pesten var bunu. Peste bilen 100 bin som. O'rozboy aka, shu farqini aytib bering, ina ko'ring obunachilar Bu bu başka narsa bu boshqa narsa bo'ladi. Yo'q, Xitoyniki bilan solishtirjakman-da. Ina men hozir Bu- obunachilarimizni maqtab ko'rsatdim-ku. Buni ko'ringlar, ichi setkali bo'ladi. Obunachilar, чистый Xitoy. Bu o'zlarimizda ishlab chiqarilgan O'zlarimizda. sintetika. Bu 150 ming so'm, bu necha dedingiz? 90 90 kaç düşürdüm. 90 ana bittadan bahası. Lekin ikkisi ham ajoyib obunachilar. Yine bu yine 60'a düşürdüm bu. Peste bilen 100 bin som oldu bu. Hemmesinin iştahı var. Tushunarli. Sarkı çiviti var bunun. Ha, bu duoyka 100 ming so'mga tushirdi. 100 geçirdim. Hisob. 110'dan bekliyorum. Pes ham bor. Şimdi yine bu var. Böyle. Ha. Böyle özünü koluna alıp görün. Bu velvet bu. Ha, og'ir ekan bu. Bu zor narsa bu. Aha. Pesti tepesi 170 bin som bunu. 170. Hava. İştahlı özü 70 bin som. Tushunarli. Velvet iştahı diyen nasalarına. Ana. Bu zor. Zor. Bunu iki sattırma günde ötmüştü ben. Zo'r, zo'r. Yo'q, haqiqat. Bakam ha. Her düşmedim özü kelgen bakasam. Hesap olup bitti bu. Çok Şimdi iyi. kaşmirlere gelemiz. 66 kaç razmerimiz var. Her türlü kaşmirlerimiz var. Ha. Kaşmirimizi iştahını bilen, mene Yine iştahını. iştahını. Kalın iştahı uşak görün. Aha. İştahını bilen 170. 170. Din alsalar hem iştahını 70 geçerdi, bu 100 geçerdi şimdi. Tushunarli. Yo'q, menda bundan bor. O'rozboy haqiqatda zo'r. Уже 2-3 yil bo'ldi kiyib yuribman. Lekin zo'r narsa bu. Endi Narsa. iştahlara ötki sonra iştahlar. Bo'ldi, bo'ldi. Sürmedik. Bo'ldi. Endi yine bu iştahlar var, mene, trikolarımız. Bunlar 50-55 satkan var emmesi biladi, 45 8. Hemesi mene, 40 binden. Şuraya ne tuttu? 40 bin. Ya bunlar hemesini çürüp geliyorsun. Bunlar 45 tane, aç olsa kalın. İrabam 45. Evet. Bunlar hem 45. 45. 40'a doğru gelemem. Yok o Türkiye miydi? Onu ya Hazarım ko'rsatib o'tirdim. Uni o'zi kelgan bahasam emas. Ichkariga baktın kızım. 45'e beraber. Ha bo'ldi, ana 45 olavering. Hozir gaplan gapim tasdiq qil. Ova. Qaytmayman dedim. Ana bular ham 45. 45 eng. Kilolarimiz bu ham 45. Ve balalarımızınki bu. Bu Alasettin'in yağı 9 satan pesti 9'lardaki bular 40 ming so'mdan. Tushunarli. Şu ne sen? Ha ya bunları 45'ten buna. Bular 40 mingdan. Bu yog'ini ko'rsatdim size. Ajoyib zo'r. Hammasi bo'ldi bular. Ishqilib biroz yangiliklar keldi. Xudo xohlasa. Yok 40'ka bermaydi. Berib, bana kelmagan bakın. Şuna bakın. Xullas, hurmatli yurtdoshlar, xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Hozir klientlar ham gap turadi. Shu sabab bir o'rtada sal uzilishlar bo'lib qoldi. Xudo xohlasa har hafta tushirib boramiz biroz bayonni, shu kiyim kechaklarni agar yangiliklar kelsa shu ko'rsatib boramiz, ang. Xudo xohlasa, hop. İki tane alıp sırtına çıkar. Yo'q, tushundim. Endi yanam kelsa yanam ko'rsataramiz deyman. Bakın bana bir hani maya ilaça satıp olur ya. Yo'q, bo'ldi, rost bo'ldi. Gözüm köşede tamamını kalırlar. Bo'ldi. Bo'ldi, O'rozboy esa Ya hurmatli aldatan yurtdoshlar. gözüm köşede. Ya ichanda skladlari ishonmasangiz kelishingiz mumkin. Hammasi shu paketdan ochilib bu yerga qo'yilib turibdi bu narsalar. Ular ya kimdir bir videoni chiqarganda kimdir aytgan ekanda yoyma kiyim kechak chiqarganda, "Ey, kiyilgan kiyim kechaklarmi?" Yo'q, kiyilgan emas, bu narsalar bular yangi. Gerek köşede. Hava paketda turibdi ichana kirasi. Ya, ichanda bu narsalar paketda. Xullas, O'rozboy mestasini yana bir marta tushuntirib o'taman. Qaranglar bu narsalar. Oldimizda Urganch dehqon bozori birinchi zakriti bo'ladi. Birinchi zakritini chap tarafida, yon boshida 5 blok taraf o'tadigan birinchi darvoza bo'ladi. Chapga burilasizda, shu yerda yana mestada o'zlari kiyim-kechak sotadilar. Kelaverasizlar, hurmatli yurtdoshlar. Xayr, sog' bo'ling.